Zaharını sen içip alıp başkanı oluşunu kütüpsen mi? Kadimi şarkıda bimarlarının soğuyu duruşu için bimarlarının içindeki zaharını bartaraf kılışken. Assalamu alaikum azizler. Benim ismim Ahmadjon, familiyam Hasanov. Ben tıbbi psikolog olamam. Siz işitgansız. Palonchi zaharxonada deb. Ya'ni inson asabiylashganda, inson qo'rqganda, insonning ichida gina qudrati bo'lganda, adovati bo'lganda, har safar siqilganda, mana shularni barini psixologiyada stress deyiladi. Insonning organizmida stress paydo bo'lgan paytda, insonning organizmida qonining tarkibida xolesterin paydo bo'ladi. Mana shu xolesterin insonga zahardek ta'sir qiladi. Agar kimda-kim badjahl bo'lsa, surunkali qo'rqadigan bo'lsa, boy aytganimdek gina qudrat bo'ladigan bo'lsa, o'sha odamlarning qonining tarkibida surunkali xolesterin paydo bo'lishi oqibatida uni organizmida immunitet pasayib ketadi. Yoki mana shu immunitet pasayishiga sabab bo'lgan narsa kasallikni ham kelib chiqishiga sabab bo'ladi. Yoki bo'lmasa surunkali kasallik tuzalmay yurishiga, qayta-qaytalab qolishiga mana shu xolesterin sabab bo'ladi. Yana siz bir narsani eshitgansiz. Yoki ko'rgansiz. Kimdir uyda chaqaloqni kechasi bilan chaqaloq uxlamagani uchun deb bechora balani silkitib orom olishiga yordam berishadi. Bola uxlolmaydi, yotqizib qo'ysa uyg'onib ketaveradi. Nima uchun? Agar qaysi ona bajahl bo'lsa, qaysi onani ichidagina qudrati bo'lsa, qaysi ona qo'rqadigan bo'lsa, surunkali qonini tarkibida paydo bo'lgan xolesterinni chaqaloqni emizganda chaqaloqni organizmiga ham o'tadi. O'sha murg'akgina 7-8 kilo keladigan chaqaloqni organizmi onani xolesterinini yo'qotish uchun kurashadi. Yoki bo'lmasa ana shu onani xolesterini chaqaloqni immuniteti tushib ketishiga sabab bo'ladi. Immuniteti tushib ketgandan keyin chaqaloq kasalvand bo'ladi yoki bo'lmasa uni boshi og'rigani uchun u uxlolmasdan qiynaladi-da kattalarga "Meni boshim og'riyapti, menga bosh og'rig'i dori bering" deb bechora aytolmaydi. Agar kimni bolasi mana shunaqa yig'loqi bo'lsa, surunkali kasal bo'layotgan bo'lsa, yoki kimdir qandaydir kasallikka chalinib qolib tuzalolmay yurgan bo'lsa, uni ichidagi o'sha zaharini surunkali xolesterinini yo'qotganimizda yo'qotsaylik bemor o'zi sog'aya boshlaydi. Qaysi chaqaloqni onasini ichidagi xolesterinini yo'qotsak, chaqaloq o'zidan-o'zi tuzalib qoladi. Qanday qilib deysizmi? Uni biz Ahmadjon Hasanov tibbiy psixologiya markazimizda bemorlarning ichidagi o'sha zaharini yo'q qilish bilan birgalikda ularning sog'ayishiga, ularning chaqaloqlari sog'ayishiga yordam beryapmiz. Marhamat, siz ham sog'ayishni xohlasangiz yoki birorta bir yori birodaringiz kasal bo'lsa, uni sog'ayishni xohlasangiz, marhamat kursimizga tashrif buyursin. U sog'ayib ketadi. U sog'ayish bilan birgalikda atrofdagilar ham sog'ayadi.